Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Baxtiyor Uz kanalining obunachilar. Mana bugun 2025-yil 18 may sanasi bilan Qarshi Karvon mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video hisobga qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf pastdan bosib, qo'ng'iroqcha bosib qo'ying. Agar videomiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videomizni boshladik. Qancha bo'libdi? Qancha bo'ldi, aka, bu? Necha desa? 13 bilan. Qancha bo'ldi, aka, bu ho'kizcha? 16 bilan. Jiyan, sizga qancha bo'ldi? 11 ga bermadi. 11 ga bermadinglar. 11 ga berilmabdi. Aka, qo'zichi qancha bo'ldi? 27,5 olindi. Qo'chqorcha? 27. Qancha bo'ldi bu? 95 olindi. Barakasi bersin. Aka, sigir qancha bo'ldi? 14,5 million. Qisirmi? Aka, qo'noch qancha oldingiz buni? 15 oldik, aka. 15. Bo'g'oz ekanmi? Qo'noch bo'g'oz ekan. Jiyan, qancha oldinglar buni? 17 million. Aka, qo'chqorchi qancha bo'ldi? 2 million 900. Qanday, aka? 1 million 900. Bo'la, bo'la. Aka, qo'noch qancha oldingiz buni? Qanchada qaytdi? 9 millionga qaytdi. Aka, qancha olindi bu? 22,5 million. Ol 22,5. Qanchadan oldinglar bu xo'rozlar? 8 million. Aka, buni qancha oldingiz buni? 26 millionga. Mana bolasi ko'r, 8 milliondan mana bu xo'roz. Aka, qancha olindi bu? 23 million. Aka, qancha olindi ho'kiz bu? 21,5. Bu qancha olindi, aka, buni? 16 million. Mana bolasi. Aka, qancha oldi sigirda? 12 million. Aka, qanchadan olasiz bularni? Buva, necha pul olasiz bularni? O, buva. Necha pul olasiz sigirlarni? Necha pul olasiz? Cho'q 42 million. 13 million 350 dan. Qancha olindi bu? 21 million. Katta ho'kiz. Aka, qo'nochini qancha oldingiz? 8,5 bo'ldi. 8,5 million. Aka, bu qancha pul qo'nochi? 8 million. Aka, qancha oldingiz buni? 12 dan qaytdi. 12 milliondan qaytdi. Aka, qo'zicha qancha oldingiz buni? 1 million 600 bosh qo'zicha. Aka, qancha olindi bu? 21 million. Aka, nechi bo'ldi? Aka, qancha bo'ldi sigir bu? Qancha olindi? 10,5 million. Aka, bu sigir qancha olindi? Ha? Necha olindi? 24 million. Balasi nima ekanda? Bir boshim. Aka, boqmoni qanchadan olindi? 16,5. 16,5, 16. Aka, qancha bo'ldi ho'kizi? 16 million. Bo'yna bir to'da bitta, ha? 16 million 2 yilda. Ha, bo'ldi. Aka, qancha olindi bu? Ikkov, ha? 32 million. 16 milliondan. Qancha oldingiz bu? Qanchadan qaytdi? 21 million qaytdi. Bu qancha olindi aka bu? Qanchadan? 18 dan qaytdi. Aka, ona bola qancha olindi? 3,5. Balasi nima ekanda? Bir qochimi? Aka, qancha oldingiz qo'zini? 23,5. Uch qochami? 23,5 million. Bular qanchadan bo'lib to'qlilar? 3 million 400 dan. Qancha olindi bu? 2 7 million, ha? 3,5 milliondan. Chorva olamizmi? Nima qanday? Chorva olamiz. Beshavi 17 million bo'ldi. 12 million. 3 million 400 dan da. 3 million 400. Aka, qo'zilarni nechi pul oldingizda? Sizlar bir nima deysiz? Nechi pul oldingiz? Berasiz bir dakika. 1,5, ikkovi qo'chqorchami? Hadi. Ikkovi 1,5 da bittasi. 1,5 mingdan. Aka, nechi pul oldingiz qo'zilarni? 22. Qo'chqorchami, irg'ochimi? Irg'och. Qancha bo'ldi qo'zicha? 17. Aka, qo'chqorlar qanchadan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi qo'chqorlar? 2.15. 2,5 deyman, ha? Shu. Zo'r ekan. Endi o'yna boshladi. Aka, nechi pul qo'zini? Qo'chqorchami? Irg'ochi. Tog'a, nechi pul qo'chqorchalar? 18 dan. 18 dan. Ko'zboy qo'chqorlar. Ketmon qo'yroq. Aka, qanchadan olasiz qo'zilar? 59. Qo'chqorcha ikkovi ham? 5 million 900. Aka, qo'noqchi qancha bo'ldi? Aka, qancha oldingiz buni? Aka, sog'liqlar qanchadan bo'ldi? 3 milliondan. Aka, qo'zichi qancha bo'ldi? 21 so'm. 21. Chiqorcha. Tog'a, qo'chqori qanchadan bo'ldi? Bunisi nechi pul, nechi pul? 11 million bo'ldi. 11 million. Qo'chqor qancha oldingiz, tog'a? 4 million 600. Bu qo'zilar qanchadan bo'pti-da? Qo'zi tog'a qancha oldingiz? Qo'chqorcha hammasi, ha? Necha qo'ygan joyiga? Aka qo'zicha qancha bo'ldi? Qancha oldingiz buni? 2,5. Aka qo'zichalar qanchadan bo'ldi? 19 dan? Urg'ochimi? Bu qancha bo'ldi qo'chqorcha? Tog'a? 23. Aka qo'chqorcha qancha bo'ldi? 23,5. Qancha oldi qo'chqorcha? Qancha bo'pti bu? 6 million sotildi. 2,5. Olyapti, telefonni olib qo'yamiz ana. Qo'chqorda 6 million olyapti. Mag'zon ketyaptimi? Mag'zon ketyapti adresi. Urug'likka-da. Urug'liqda aka. Ha, bo'ldi. Bargasini bersin buni. Ma'lum. Qanchadan bo'ldi qo'chqorchalar? Qanchada? 43 dan? 43 dan qo'chqorchalar. Aka qancha olasiz savob bo'lay? Qanchadan bo'ldi bular? Bu an nechi puldan bo'ldi qo'chqorlar? Bularchi mana bular kattalar. 23 million 5 ta? 23. Bu qancha bo'pti sigir? Ona bala. 17. 17 million. O'nojin balachasi. Qancha bo'ldi jiyan qo'zilar? Qo'zilar qanchadan bo'ldi? 33. Tushunarsiz. Tushunarsiz. Qanchadan bo'ldi aka qo'chqorchalar? 56. 56, 5 million 6 ikkita. Qancha deb sog'liq bilan? Ha? Berildi. Tog'a nechi puldan olindi bular? Nechi pul oldingiz uch on? 34 dan. 34 dan. Mana qo'y 20 ming so'm, mana. Qo'zilar qancha oldingiz aka bular? 42 ikkovi, bir bosh ekan. Tog'a qo'y qancha oldingiz buni? Qancha oldinglar buni? 2380 ming. 2 million 380 ming so'm. Yiqilib tushib qo'y. Qanchadan olindi bu qo'zilar? Qanchadan qaytdi? Aka necha puldan qaytdi bular? 19 da qaytdi. Qanchadan bo'ldi qo'zichalar? Qanchadan olindi? 60 ming bo'ladi. Necha pul oldingiz? 60 ming bo'ladi, mayli shu 50 ming ber. 22 million mana kattasiga. Aka necha pul olasiz qo'zilar? 2,5 milliondan. Qo'zilar qanchadan oldinglar bular? 2 million 800 dan. Zo'r zo'r qo'chqorchalar. O'zi qo'chqorlar. Qo'zilar qanchadan oldinglar? Necha pul, necha pulgacha? 1.9 2,5 milliongacha. Aka qancha bo'ldi qo'chqor? 28. 2 million 8. Aka qo'chqorcha qancha bo'ldi qo'zi qo'chqor? 600. 2 million 600. 550 da. 2 million 550. Chekimdan bo'ladi-da. Qancha olindi bu? 19, 1 million 9. Aka, qancha bo'ladi una bola echki? 13, 1 million 300 ming. Aka, qancha olasiz qo'zini? 18. Aka, qo'chqor qancha bo'ldi? Nechi pul olasiz buni qo'chqorni? 4 million 300. Boshqarma, boshqarma, endi Aka, xo'roz qancha bo'ldi? Qancha bo'lindi? Qancha olindi? 11 million 200 700. Aka, qo'zilar qancha oldingiz buni? 16 dan. Qancha bo'pti aka bu? 12. 12. 1 million 200 ming.